Azizlar, biz xush kayfiyatdamiz. Sizning kayfiyatingizni shunchaki his qilish imkoniyati bor. Men his qilib turibman. Muxlislarimiz a'lo darajada kayfiyatlari. Va mana shu kayfiyatga kayfiyat qo'shuvchi bizda mazmunli suhbatlar bor, Rustambek. Albatta. Ijtimoiy tarmoqlarda insonlar yuziga tabassum ulashishga harakat qilayotgan blogerlardan biri Dilshod Nazarov, ya'ni Dilimini taklif etamiz. Marhamat. Niyat bilan. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz. Marhamat. Xo'p, men endi. Yaxshi keldingizmi? Prank emasmi? Mana shu yerdan boshlandi. Ko'nikib qolgansizlar bu kabi vaziyatlarga. Ataylab shunaqa qilingan holatlar ham bo'lganmi? Endi bo'lishi mumkin. Endi do'stlarimiz hazillashib qolishadi, sizlar ham nimadir qilasiz. Ayniqsa sizni faoliyatingizda ko'p uchraydi bu kabi holatlar. Hazil ko'taradi-yu, baribir hazil qilishadi. Keling, bugun kayfiyatli, hammasi ochiq-oydin, samimiy suhbat bo'lishini biz ko'ngildan xohlayapmiz. Profilingizda shunda yozuv bor ekan. Xalq orasidan chiqqan oddiy bola. Oddiylik sizningcha nima o'zi? Qanday tushunasiz? Oddiylik deganda nimani tushunasiz? Oddiylik bo'lganda oldingi mesela bir xil insonlarni 2 yildan keyin ko'rsangiz qanaqadir o'zgarib ketgan bo'ladi yoki pul topib yoki yangi mashina olsa. Menda ko'p bo'lganda bunaqa narsalar hayotimda do'stlarim yoki yaqinlarim. Ya'ni atrofingizdagilar ko'p o'zgarishgan, shundaymi? Atrofimizda ko'p o'zgarishgan, lekin hozir men o'sha yaqinlarim oldiga borsam hali ham o'zgarmabsan, shu anaqa qilsan deganda o'sha fikr chiqqanda oddiy xalq chiqqan. Xursand bo'lasiz. Oddiy bola degan narsa chiqqan. Mana hozir o'sha ijodingizni biz ham ijtimoiy tarmoqlarda kuzatganmiz. Kuzata turib, iste'dodingizni sezish mumkin. Mana shu yo'lda bir jiddiyroq harakat qilish, birorta kinodami, aktyorlik qilish, shunaqa bir jiddiy bir faoliyat haqida o'ylab ko'rdingizmi yoki takliflar bo'ldimi? Jiddiy faoliyat ujiman boshlari bo'ldi. Kliplar. Xudo xolasi juda ham ko'p kliplarda suratga tushyapmiz. Yaqinda Yorqin Xo'jamarov hamda Rashid Xaliqov akalarimiz duet etishgan, o'shanda bosh rolda chiqqanman. Doston Ergashev, Dada qo'shiqlariga bosh rolda chiqdim menda. Bilgan bo'lsanglar, endi YouTube'da, Instagram olamda, internet olamda ko'proq tarqaldi. Hamdam Sobirov maktabimda qo'shig'iga klipda bosh rolda chiqdim. O'shani ikkinchi qismini olamiz endi. Davomini. Muxlislar talabiga binoan. Ziyoda Tor ko'chada rol ijro etdingiz, menimcha to'g'rimi? Da, shunaqa. O'zi tahsil jarayonlariga to'xtalib o'taylik. Qayerda tahsil olgansiz? Harakatlar qanday bo'lgan? Maqsad nima edi o'zi? Estrada va sirk kollejida o'qiganman, aktyorlik mahorati bo'yicha. O'zi vokalga topshirganman, lekin vokalga kira olmaganman. Ovozimda xrip bo'lgani uchun aktyorlik mahoratiga o'tib ketganman, keyin o'sha yerda o'qib, keyin 3 yil pauza qilib, keyin yana menimcha u xrip aslida o'tish davriga xos bo'lgan bo'lsa kerak. Aslida esa sizda o'tish davrida qo'shiq aytgan bariton holatiga mansub bo'lgan yaxshigina ovoz bor. Kuylab turasizmi hozir? Onajon haqida qo'shig'imiz chiqdi, premyerasi bo'ldi 20 yanvar kuni. Yaqindagina. Yaqindagina. Demak, yaxshi qabul qilishdi. Onajoningizga maxsus sovg'a bo'lgan aslida u. Balki biroz xirga yoqilib berarsiz. Xohlasangiz shu qo'shig'ini, xohlasangiz butunlay boshqa o'zingizga ma'qul kelgan qo'shig'ini, chunki aynan Dilimini hozirga qadar menimcha hech kim xonanda sifatida efirlarda, dasturlarda ko'rishmagan. Bugal endi omon-omon boshqacha bo'lish kerak. Keling Dilimi, ozgina kuylab bering. Onajon, siz borsiz men borman, mehringizga zorman, sizsiz men bemorman. Onajon, omonatim boyligim, o'zimni chiroyligim. Onajon. Onalar haqida aytilgan har qanday qo'shiq yoqimli, chiroyli. Albatta, ayniqsa onalarga juda ham xush yoqadi va umid qilamizki, aynan Dilimi tomonidan taqdim etilgan yangi qo'shiq ham ko'pgina onajonlarimizni mamnun etadigan, ularning kayfiyatiga kayfiyat qo'shadigan qo'shiq bo'lsin deymiz. Onajoningiz xursand bo'ldilarmi? Juda ham xursand bo'lgan. Kutmagan edim qo'shiq, ona haqida qo'shiq aytishim. O'zi har doim kutilmaganda ularga surprizlar, mana shunaqa narsalar tayyorlash yaxshi ko'raman. Xudo xolasa mart oylarida ularni juda ham katta surpriz kutyapti. O'zlari menimcha ko'ryaptilar, nima deb endi so'ringlar mendan. Hozircha aytmaymiz, lekin har holda uchish qab qo'yildi-yu. Mart oyini kuting, hurmatli onajonimiz. Demak, xush xabarlar, yaxshi yangiliklar bo'lishi kutilmoqda. Xudo xolasi. Hech ularni xafa qilganmisiz? Uyga kech kelsam xafa bo'laman. Demak, har kun xafa qilasiz. Men har kun emas, bir haftadek 2-3 marta. Intervyularingizda ham bunga qadar qilgan ishlaringiz haqida to'xtalib o'tgan ekansiz. Keling, bir eshitaylik. Nimalar qilgansiz?
Juda ham ko'p ishlar qilganmiz. Endi erkak kishi 40 hunar ham oz deydi. Albatta, uni hech ayb joyi yo'q. Aslida mana shu o'sish, mana shu natijalarni qayd etishingiz teletomoshabinlarimizni ham ruhlantirishi mumkin-da. Shuning uchun bir eslab o'tganimiz maqsadga muvofiq. Tantana va bolalarga ruhida qatnashganman. Ustozlarim shu yerda ishga taklif qilishgan, turli mahoratlardan dars berishga o'sha yerda dars berardim. Keyin abedda yana kira qilardim, kech payt ovqat tash xizmati ishlardim. Undan kech paytida administratorim bilan birga to'yga chiqardim. Qachon uxlashga vaqt topardingiz? Muzga qo'yib turardim planshetlarni. Kimlarga? Dijurni sostavlar bo'ladi o'shalar. Yaxshi. Qarang, qancha bosqichlar bosib o'tildi. Va mana shu mehnatlar qilingandan so'ng, o'sha chinakam o'zlarining mehnatlari yuzaga chiqqan nazarimda. Chunki chin mehnat yuzaga chiqadi deyishadi. Blogerlik yo'nalishiga qanday kirdingiz? O'zi qanday boshlandi, bilmaydi. Karantindan boshlandi. Karantinda blogerlarning videolarini ko'rdim. Endi biz san'at sohasida o'qiganmiz. Biz uchun qanaqadir masalan videoni ko'rsangiz, men ham qila olmayman. Qanday tasvirga olingan, tasavvurimiz bor u haqida. O'qigan bo'lsangiz, qanaqadir oson tuyuladi-yu, voy mana qila olmayman, bitta qilib ko'ruvchi deb bitta qilib. Nimadan boshlandi o'zi? 2-3 marta videolar qildim o'zimcha. Qanday bo'ldi o'sha video? Endi alo, divanlardan sakrab, anaqa stakanlarga sakrab, prikolli videolar jiyanimni fokuslar qilib, uydagilarni taqan prank qilib, uydagilar bilan uyda faqat uy ichida bo'tgan narsa. Keyin shu karantin yumshatilgandan keyin ko'chaga chiqdik. Ko'chada bitta video oldim, o'sha bang'illab ketdi. Shundan keyin natijasini ko'rib, qancha rasm o'tdi? Bir kunda 100 mingta bo'ldi. Vobshe xursand bo'lib ketgan o'sha kuni. Gap o'tdi, blogerlikda pul topishni ham bilmaganman. Bu yo'nalishda qanaqa pul borligi. Lekin o'sha men uchun 100 mingta odam ko'rgani men uchun juda katta endi. Ko'rilganini o'zi yutug'ida sizga. Ko'rilganini o'ziga. Xo'p, kim pul topish harakatlari qanday boshlandi bu yo'nalishda? Topishdi. Yana videolar qo'yurganman, o'sha odamlar yaxshi ko'rib tomosha qilish uchun odamlar yaxshi ko'ryapti, tomosha qilyapti. Shuncha videolar qilaverganman. Keyin reklamalar boshlandi. Qo'ng'iroq qilishyapti. Nomer ham qo'ymaganman reklama uchun. Sizni topishdi qayerdan bo'lsa ham. Qayerdan? Voy. Qayerdandir top. Aniq anonsga ketadigan joy. Qayerdandir topishdi. Bular yomon qildilar. Qayerdandir. Ustozimga o'xshab o'shib berdilar. Yo'l nomerimni topishdi, qo'ng'iroq qilishdi. Delimaymi deyishdi. Men sen telefon bizga reklama kerak, reklama qilib berishingiz kerak. Mana shunaqa deyman. Okay, qanaqa reklama? Men reklama bilan shug'ullanmayman. Men video oladigan oddiy prikolli video olmayman desam. Shuni ichiga qo'shib bering. Qo'yib qo'ydim, keyin yana telefon qilyaptilar. Yana yo'q, reklama kerak, pulini aytsiz, qildiramiz dedi. Birinchisi tekin bo'lgan o'zi, birinchisi ovqat jo'natamiz degan, xursand bo'lib ketganman borib. Albatta tekin bo'lgandi. Sir bo'lmasa bugunchi bitta reklama, bitta tasvirga olishingiz kerak bo'lgan video uchun qancha haq olasiz? Aytamatdi, yut qo'yib yuboringlar tekin. Yo, endi yo'q, men ayta olmayman. Shunaqa katta summami? Endi-da, endi. Balki reklama qildirmoqchi bo'lganlar bordir tomoshabinlarimiz orasida, yaxshimi? Profilimizga kirsanglar, nomer qoldirganmiz, qo'ng'iroq qilsanglar ichadi. Yaxshi, kelishdik. Bizni eng qiziqtirgan yana bitta masala bor. Dilimi. Nega aynan dilimi? Nimaga? Tanladingizmi? Yo, mana mahallamda sinfdoshlarim, kursdoshlarim, maktab paytida ham hamma dili deb chaqirardi. Xo'p, mi qayerdan keldi? Men deganimi shunaqa bo'ladi. Men o'zimcha o'sha men degan ma'noda diliman degan deb qo'yganman. Men o'shaman degani? Men o'sha. Aktyorlik mahorati deb bo'ladi. Bu sizningcha taxallus o'zingizga atalgan. Ajoyib. Dirshod bo'lgan yaxshi emasmi? Yo, Dirshod bo'lgan ham yaxshi. Endi qanaqadir yengilik olib kirgim kelgandi. Yengilik shu Instagramga yengilcha olib kirib, Vineslar bu ko'p-ku. Nimadir Vines, nimadir Mines. Nimadir bilan ajralib turish kerak. Nimadir bilan ajralib turish uchun shunaqa qilganman. Katta bo'ldi keldi. Eski tüskü magnetofon olamızdı. Eski. Hay kotta bana, sınıfsızdı. Magnetofon, centralı kalbine sindirgen bu işi mümkün. Lekin, kotta bollanı gururunu sindirer miydi? Starri magnetofon bakipayim. Har bir inson o'z oldiga turli xil maqsadlarni qo'yadi. Dilimini oldidagi maqsadlari nimalardan iborat? Maqsadim
Şu Mert Aydın'daki maksadım da. Yakın masafadaki maksatlar ve uzak masafadaki maksatlar bu olaydı. Hayattaki. Hayattaki maksadım. Ailemle hiç hatırlayacağım. Bekli yaşayış. Atanamı her zaman dualarını alıp yanımda buluşu. Şu ulanı bekli, ulanı külgüsü yitelim. Kelecekte anıq bir yönarıştan, kaysi yönarıştan geçişini istəyirsiniz? Şimdi kelecekte benimce biznes sahası geçişi okuyayım. Ha, bu türlü başka, tadbirkarlık yönarıştan. Şimdi... Her halde anıq kadar, bir günkü günlük halatı yiyem. Toxtaydık o, icat. Toxtamaydı, siz hareket kısız. Hareket kılama, şimdi. Mesela, 90 yaş kekirgen deyem, o gülü kılır ama. Aynen, şu yönarıştaki. Reklamen akı çık etdiyem. Tasavvur kılıyam ben, lakin dilimi. 90 yaşlı dilimini video alışlarını, ak sakaldı. Üstümdeki çöp varına mahşif o şeyle baştaki profilime müracaat kılıstı. iPhone'un neçinçidir? Bu beytler. Şuna kaykırla gelme yetsin. Devam etsin. Yani geleceğe bağlı benimce internet sahası rövajlanıp gitse gerek. Köpçülüğü şu narsayla bile şoğulansa gerek bölümümüze. Yani yaman narsa tarihip kumayalımız ki. Yakşı narsayla koldan ki gence yaşlarımızge, mesela ki, doğru yönelişte. Kızatuçilerge. Doğru narsa verişi kalmamızı. Çünkü irtege oğullar, farzatlarımız mesela uyalıp kalışmıydı. Yani memdaki video tayinleyen adeyinse ve mesela koyayım bana zor narsayı. Ortaları oğlum geçse, kursan bunu. Kaysi joylarını şu oğlunuz görmesliğini istiyorsunuz geleceğide? Hemenisini görürsün. Görürsün ha? Üyelediğin joyuz yok ha demek? Başkalarını görmesin bu. Hatalar var mı? Hatalar. Hatalar bu türede. Şimdi onu muhlisle yetişedi. Üçten toğlaş hareket kılalımız değil mi? Yok, ne fakat muhlislerini kuzu on gidi. O zingiz için, eh, bana şu işini hata kılıp mende degen payetleriniz bulgen mi? Yok, ne kılıp mıydı? Hiç hata kılmadık. Uzun uzun mu? Ana kılamadı, zor kıpsan da vay, bas. Ertege, yani yengiz çıkadı. Uzun zor kılandırıp durasın. Şimdi ağzımam da zor kıpsan desem, oylanıp bugün bir saat vaktim getirdi, kim oldu işlerim kop getirdi, şöyle için. Tamaşa kılıyordukken, tamaşabiler arası da, içtimai tarmakta sizini muntazam kuzat edigen, bugün muvaffakiyetki yerişken, dilimini korup, avval qanday edi, qanday harakat qildi? Demak, inson qaysi sohada bo'lishidan qat'iy nazar harakat qilsa nimalarga erishishi mumkin ekan? Qanday qiyinchiliklarni bosib o'tishi mumkin ekan? Yaqqol bir misol siz bugunsiz. Endi 11-12 yoshliklarimda sharoitim juda ham yaxshi bo'lgan. Chunki otam bizani har doim nima desamki, hech qimadan kam qilmaganlar. Otam haqida juda ham kam-kam gapiraman, chunki nima desamki, ota haqida gapirsam qanaqadir ichlarim boshqa chop ketadi shuning uchun. Shu 12-11 yoshlarimda men Malayziya chetel safarlarida yurgandim. Keyin esa kollejga kirdim. Kollejni bitirayotgan chog'imda, endi kollej paytida ham birinchi kurslarda anaqa pravasiz mashinalarda haydab yurardim. Sho'x bola bo'lganman-da. Keyin mana hayot anaqasi bilan suygan bandasiga anaqa beradi-ku, sinov beradi-ku, bizga ham sinov berdi. Shu ozgina muammolar bo'ldi. Keyin yani şu muammolar bo'ldi, juda ham katta muammolar bo'ldi. Keyin ko'chaga chiqib ishlashimga majbur bo'lganman. Moliyaviy masala degan oilaviy botga, oila moliyaviy botga qarab tura olmaganman-da. Ko'chaga chiqib ishlaganman, har xil ishlayotganda nima bo'lsa, tirichilik bo'lsa faqat halol ishlaganman. Onam halol ishla degan tarbiya qilganlar, ota-onam, otam, onam. Otam shu payt aytgandilar, birinchi marta institutga kira olmaganimda yig'lab aytganlar, endi ko'zlarida ozgina yosh bor edi. Çünkü oldingi holatlarda bo'lganida menimcha o'sha paytda bir og'iz yoki iltimoslar bilan institutga kirib ketgan bo'lardi. Endi shunaqa vaziyat bo'lib qolgan, noto'g'ri shu aytganimizda ozgina noto'g'ri narsalar bo'lib, otam ishda nimadirlar bo'lganda, keyin o'sha payt birinchi marta institutga kira olmaganimda otam aytganda, men sabab shunaqa bo'lib qoldim o'g'lim, xudo xolasa kirasan, lekin o'zingga bo'lgan ishonch hech qachon yo'qotmagin. Senga ishonaman, o'zing harakat qilgan, o'zing anaqa qilgan, o'zing intilgan deganlarida o'sha payt o'zim intilib, o'zim harakat qilib, o'zim pul topib, o'sha otamdan pul olmay, o'zim harakat qilib, nimaki bo'lsa, o'zim harakat qilganman o'sha payt. 30 ming so'mga kun ko'rgan paytlarimiz bo'lgan oilaviy. Endi shunaqa bo'lib qolganki, aslida shu qiyinchiliklar insonni ulg'aytiradi, hayotda shu kuchli bo'lishga undaydi deyishadi. Va ularning hech biri bejiz emas. Demak, shunday lahzalar bo'ladiki, hammasi butunlay o'zgarib ketishi mumkin. Aziz teletomoshabinlarimiz, siz ham har qanday vaziyatga tayyor turishingizni, o'zingizga bo'lgan ishonchingiz hech qachon susaymasligini, harakatdan to'xtamasligingizni biz ham chin ko'ngildan xohlaymiz. Har qanday vaziyatda. Har qanday halol mehnatning oxirida albatta mana shunday chiroyli mukofoti bo'ladi.
Juda ham kayfiyatlar a'lo darajada va bu kayfiyatni yana ham yuqori cho'qqilarga chiqarish uchun odatda biz kelgan mehmonlarimizga kutilmagan vaziyatlarni taqdim etamiz. Va bizda ham bugun turli xil sinovlar bor, aynan siz uchun hozirlab qo'yilgan. Aniqrog'i sizning yaqinlaringizga hozirlab qo'yilgan. Qani telefoningizni olaychi? Telefon qilamizmi? Va kontaktni ochamiz. İmkon qadar xalqimiz taniydigan insonlar bo'lsa, yana ham yaxshi va ular bilan bog'langan holda ayrim savollarga javob topamiz. Hattoki juda ham oddiy, juda ham oson savollar, lekin ularning javobi 30 sekund ichida bizga qiziq. Siz javob bera olmaysiz. Siz ulardan so'rab berishingiz kerak. Mashhur insonlardanmi? İmkon qadar. Kimlar bor bo'lsa, noqoling. Cho'chayaptilar. Kelishilgan holda tanlaymiz. Mani kimasdi? Olib qo'y. Rohat to'yxonaga borib turasizmi? To'y emas edi bo'lgan-ku. Qo'ng'iroq qilamizmi? Mayli. Chaqiruv gudoklari bor. Eng katta va kichik. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Alaykum assalom. Sizni sarsiz, men Diliman aka. Kim? Diliman, Dili aka, Dili. Qaysi Dili? Dili mi? Qanqalaysan? Okey, hozir bizga omon-omon ko'rsatuvdi deydi. Keyin kontaktdan sizningini tanlab olishdi. Nomeringizni hozir sizga savol beraman. Eng katta va eng kichkina materikmi? O'shani nomini, javobini topib berishingiz kerak. Eng katta va eng kichkina materik nomi. Taxmin qilib bo'lsa eng yirik materik. Taxmin aytsangiz ham bo'ladi. Eng katta va eng kichkina. Kelib-kelmay qilasan. Endi ular tanlab olishdi-da. Eta qoling, vaqt tugayapti. Xohlagan materikingizni ayting. Vay, men bilmasam. Rahmat. Vaqt ham yakuniga yetdi. Rahmat aytamiz. Tashakkur bildiramiz. Demak, bunga javob topa olmadik. Eng katta materik Yevrosiyo, eng kichik materik Avstraliya. Xo'p, maktab darsliklariga murojaat etishda davom etamiz. Kontaktni ochib berasiz, navbatdagi savollarimizga oydinlik kiritishimiz kerak. Keyingi mashhur insonga bog'lanib ko'ramiz. Doston yerga qaramiz. Kim u? Doston Ergashev. Mayli. Rozimiz. Assalomu alaykum. Doston Ergashev. Do'stlar aka, yaxshimisiz aka, charchayapsizmi, ishlaringiz yaxshimi? Aka, hozir men Mayfayevdaman, omon-omon ko'rsatuvdaman. O'shanga sizga telefon qilishim kerak edi, savolimga tez javob berishingiz kerak. 8:07. 8:07 nechchi? 8:07. Aha, tezroq ayting. 54. To'g'ri topdilar, xo'p. 4:06. 4:06. 24. To'g'ri topdingiz. 6:09. 6:09. 6:09. 62. Ne çıktı? 30 sekund orta qoldi va qo'ng'iroq uchun rahmat. Do'stlar aka, rahmat aka. Lekin yomon emas. Lekin tez top berdingiz lekin. Mayiz yutdi, mayiz. 9:06 nechiligini o'zingiz aytasiz endi. Ha, 9:06 54 ekan do'stlar aka. Yondavoning keyin safar qo'ng'iroq qilaman. Bo'pti aka, xo'p, rahmat, sog' bo'ling. Va biz yana bitta qo'ng'iroqni amalga oshirishimiz kerak. Eng qiziqarli savol hali oldinda. Yana kimga qo'ng'iroq qilsak bo'ladi? O, zo'r bir kontakt ko'rdim. Onam. Keling gaplashamiz. Oyi, shaxsodan shartlarini so'raysiz. Oyi, assalomu alaykum. Men ko'rsatuvdaman. 30 soniya. Mayfayevda omonoma ko'rsatuvdi. Shaxzoda bor-ku qo'shiqchi. Tor qadam qonadi tushga. O'shani ism familiyasini aytvoring. Shaxzoda. Haqiqiy ism familiyasi. Oy, biladimmi? 30 soniya vaqtimiz bor, tezroq bo'ling, oyi. Hozir aytsangiz, Nexus yutib olamiz. Eta qoling, oyi. To'xtabdi, Shaxzoda. Anaqa Jilola. Ha? Xo'sh. Jilola. Musayevamidi? Yo, loyi yo, Nexus yutib olaman. Rahmat bo'lasiz. Xo'p, charchamay yaxshi o'tiring. Sog'lom bo'lsinlar. Mashinani eshitganlaridan keyin yanada faol bo'ldilar, onaxon. Va onajonlarni madh etuvchi taronani ayni fursatda eshitsak shu o'rinda. Qarang, har qanday vaziyatda ham onalar qutqaradi. Ko'rdingizmi? Rahmat aytib qo'ying endi. Rahmat, oyi, sizga yaxshi ko'raman. Qo'ying.
Qizg'onmas bu. Paketga solib. Demak, biz avo kayfiyatda ayni fursat Omonomon sahnasiga Dilimina taklif etamiz. Demak, maxsus hozirlangan taronani onajonlar uchun taqdim etamiz. Qarshi olamiz, marhamat. Onajoningiz ham juda xursand bo'ladilar. Onalarimiz baxtimizga doimo sog' omon bo'lsin. Shiringina qo'shiq bo'libdi. Va umid qilamizki, onajoningiz bundan xursandlar va Omonomon dasturini tomosha qilayotgan barcha onajonlarimiz ushbu tongi tuhfani qarshi oldingiz degan umiddamiz. Baxtimizga hamisha omon bo'ling. Albatta, bu tuhfa barcha o'zbek onalari uchun atalgan va Dilshod buni chin dildan ijro etganlar albatta ko'ngillarga yetib boradi nasib etsa. Dilshod, yana bir bor xush kelibsiz. Ayni fursat bizda navbatdagi sahifamiz bor. Istasangiz birgalikda tomosha qilishimiz mumkin. Demak, sizga qiziq bu ham. Insta News sahifasiga e'tibor qaratamiz.